Hurmatli akalar, Nexia'miz sotilibdi. Aka, sotildimi bu? Nechi pulga? 59. 59, 5900 ga. Nechinchi? 9. 2009-yil. Sotilibdi do'stlar. Nexia Chevrolet. Hurmatli aka, oldinglarmi? Assalomu alaykum. Sotildimi qancha? Sotilmadi, ketyapti. Ha, qaytyapsizlarmi? Ha, yaxshi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hamda kanalimiz hurmatli obunachilari. Bugungi sanamiz 17-avgust. Biz syomkamizda Norin tumani Jo'ja qishlog'i mashina bozoridan olib boryapmiz. Hozir sizlarga ushbu bozordagi Nexia mashinalarini qo'ldan kelgancha tanishtirib, narxlar bilan obzor qilib beramiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, yaqinlaringizga podelitsiya qilib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari o'ng tarafda podpisatsiya, obuna bo'lish tugmachalari bor, shuni bosib qo'ysalar, biz qo'yayotgan yangi videolari birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Do'stlar, demak, tayyor bo'lsangiz, biz obzorlarimizni boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Hurmatli do'stlar, Nexia 2 mashinasidan so'raganlar uchun 2010-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz. Aka, kraskasi qanaqa? 15% bor. Kapotda bor. 15% bor. Ha, kapotda bor, demak, ikkita sapachogida ozginadan bor. Qaytiga sepilgan aka? Mashina ustiga sepilgan. Ha, mana shu yerga sepilgan. Kaltagi yo'q mashinamizni? Kaltagi yo'q. Motorlarimiz qanaqa? O'ziniki. Aha. Motorimiz rasxod yo'q. Xabovoy zo'r. Gazlar o'rnagan ekan mashinamizga aka? 100 talik gaz. Ular konditsioner bo'lmaydimi? Yo'q. Konditsioner yo'q. Super bez konditsioner ekan, 2010-yilda ishlab chiqilgan aka. Akkumulyator nimamiz qanaqa? Korobkamiz qanaqa? Ovoz yo'qmi? Korobka ovoz yo'q. Zo'r holat. Sig'ir, pig'ir hamma tayyor. Aha. Faqat men ovoz tapachagida bir qarashda ikkita qoldi. Mana shu yerda. Aha. Do'stlar, xo'p, ozgina shu sapochovlarda kraska bo'lgan joylari bor ekan. Ballonlarimiz holati yaxshi ekan. Kalpaklar o'rnatilgan mashinamiz ballonlariga. Oynalarimiz knopkaga chiqib tushadi, rullar. Sidinalar chexol qilingan, oyog'i tagida poliklar bor ekan, do'stlar. %15 kraska bor deb aytib o'tdilar. Orqa oynalar tonirovka qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Kolonkalar bor mashinamizda. Qadan ko'rinishi mashinamizni 2010-yilda ishlab chiqilgan. Az bagajlarni bir ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bagajlarni ko'rib o'tsak, do'stlar, sizlar bilan birgalikda 100 talik gaz balonlar bor ekan mashinamizda, benzinga, gazga yurar ekan, muammo yo'q benzinga yurishda ham, xudo xolasa. 2010-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz. Bermat, balonlarning holati yaxshi, orqa oynalarimiz tonirovka qilingan. Motorlarda rasxod yo'q. Korobkalarimizda ham ovoz yo'q ekan, xudo xolasi. Nech pul so'rayapmiz mashinaga aka? 6000 kami bor. 6000 kami bor. Variantlar ko'ramizmi? Bank qilib bera olamiz. Bank qilib bera olasiz. Variantlar ko'ra olmaymiz, a? Yo'q. Nomerlarni ayting. 99'lik ko'zi bilan 519 67 67 raqamlariga do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Hurmatli do'stlar, Nexia 1 dan so'raganlar uchun 1999-yilda ishlab chiqilgan ekan mashinamiz. Mashinada kraska bo'lgan joylar bor, uni xudo xolasa chiroyli qilib o'zingizlar bemalol tekshirib ola olasizlar. Ballonlarimiz holati o'rta holatda ekan, kalpaklar o'rnatilgan. Top. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin.
eşikler, rullar, sidinalar chexonlar qilingan. Oyog'i tagida ko'riklar bor ekan. Magnetofonlari bormi o'shnamizni? Xo'p, 577791 probek ko'rsatyapti tabloyimiz. Orqa oynalar tonirovkasi bor ekan. Oyog'i tagida ko'riklar bor ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Kolonkalar bormi o'shnamizda? Mashinamizning orqadan ko'rinishlari. Hozir bagajlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bagajlarni ko'rib o'tsangiz do'stlar, nechtalik bu gaz balonimiz? 100 talik kabanchik gaz balonlar bor ekan, temir gaz balonlar. Do'stlar, tag qismlari ko'rishingiz mumkin. Ana yana 1 minut. Mashinamiz benzinga ham yuradi. Gazga yuradi. Aha, bir qarab olish kerak-a. Yaxshi. Kaltak bo'lmaganmi mashinamiz? Kaltak yo'q, xudo xolasa. Nech pul so'ralyapti? 4000. Mashinaga 4000 so'ralyapti ekan do'stlar. 99-yilda ishlab chiqilgan Nexia 1 mashinamiz. Probegi necha? Ana tablodagimi? Tablodagi. 577000. Xo'p, nomerlari ayting aka. Telefon qilishadi. Az nomerlar qoldiramiz, murojaat qila olasizlar do'stlar. Mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa. 94 kodi bilan 500 ni necha? 590 54. 590 54 04 raqamlariga do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Do'stlar, Nexia 2 mashinamiz 2009-yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamizda 30-35% ga yaqin kraska bo'lgan joylari bor. Xo'p, buni ko'rsatib o'tamiz, ha? Strashnik kalta yo'q mashinamizda. Mana shu yerda kraska bo'lgan joyi bor, kapotimizda, yana qayerda? Sapachoqlarda, eshik. Sapachoqlarda, eshikni butchalarda kraska bo'lgan joylari bor ekan. Motorlarimiz qanaqa endi bu motor? O'zinikimi bu? O'zini motorim bu. Eurosonus. Ha, konditsioner bormi buni? Konditsioner bor. Bor, ishlamaydi. Gazlar undagan ekan mashinamizga do'stlar. Motorda rasxot yo'qmi? Yo'q, rasxot. Rasxot yo'q. Hado yangi qilingan. Hado yangi qilingan. Akkumulyator, korobkalarda muammo yo'q. Ya'ni yaxshi. Muammo faqat puli. Pulidami muammo? Kelishilsa bo'ldi. Balonlarimiz holati. O'rta holatda ekan do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Salonlarni ko'rsatib o'tsak sizlarga. Eshiklarimizni mana ko'rinishlari, rullar, sidinalar. Qancha yurgan o'zi bu mashinamiz? 460 ming yurgan ekan do'stlar. Orqa oyna tonirovkasi bormi? Bor ekan. Tibonlar ham yaxshi, hammasi qolgan. Aha. Kolonka magnetofonlari bor. Kolonka magnetofonlar bor ekan do'stlar. Mashinamizda konditsioner ishlamaydi faqat. To'g'ri. Ustaga ko'rsatsa ishlaydi, xudo xolasa. Nechtalik gaz balonimiz? 90 talik kaban. 90 talik kaban gaz balonlardan bor ekan. Benzinga ham yura olada temir. Ha, benzinga. Muammosi yo'qmi? Benzin bakda? Xo'p, 30-35% kraska bo'lgan mashinamiz 2009-yilda ishlab chiqilgan. Motorlarda, korobkalarda muammo yo'q ekan, xudo xolasa. Strashnik kaltak bo'lmagan. 90 talik kaban temir gaz balonlarimiz bor. Narxi 32 gacha. 32-yilgacha balonning surovi bor. Nech pul endi? Nech pul so'raysiz? 5800 kam. Do'stlar, mashinamizga 5800 so'ralyapti ekan. Variantlar ko'rasizmi? Yo'q, variant. Bank bo'lmaydi, naqd faqat. Ha, faqat naqd kelgan. Xo'p, xolasa murojaat qila olasizlar, nomerlarni qoldiramiz. Ayting nomerini. 99-lik 519 67 67 raqamlariga murojaat qila olasizlar do'stlar. Aka, bunisi qancha yurganda? 420 ming yurgan ekan bunisi. Bunisi 460 ming kilometr yurgan ekan do'stlar, mashinamiz. Navbatdagi Nexia 2 mashinamiz do'stlar, 2009-yilda ishlab chiqilgan ekan.
Moshinaga polna kraska qilingan ekan. Balonlarimiz holati o'rta holatda ekan, kalpaklar taqilgan. Ko'rishingiz mumkin. Motorlar qanaqa, do'stim? 1.5. 1.5 motormi? Xo'p, almashganmi o'zinikmi yo? O'ziniki. O'ziniki, rasxod yo'q. Yo'q. Yog' yemaydi. Gazlar o'rnagan ekan mashinamizga. Rasxod qaytida, rasxodi bor buni. Pashti qolmagan. Korobkasida ovoz yo'qmi? Korobkada ovoz yo'q. Xudo xolasa tekshirib olish orada. Gazimiz qanaqa? Temir. Aha. Moshina polni kraska qilingan ekan do'stlar. Salonlarni ko'rsatib o'tsak sizlarga, knopkaga oynalarimiz chiqib tushadi. Mana rullar, sidinalar ko'rishingiz mumkin. Oyog'i taglari, magnetofonlarimiz bor, ishlab turibdi. Kalta yemaganmi moshinamiz? Kalta yemaganmi? Srashni kaltaga yo'qmi? Kaltaga yo'q ekan do'stlar. Oldi, orqa oynalarimiz tonirovka qilingan ekan. Ruxsat bormi oldini? Ruxsat yo'q. Mana salonning orqa qismini ko'rishingiz mumkin. Kolonkalar bor moshinamizda. Rabega qancha moshinani? 370 ming. Orqasini ham ochib ko'rsataylik, bagajni. Do'stlar, moshinamiz 370 ming yurgan ekan. Nechtalik balonimiz? 90 tilik. 90 tilik kabanchikmi endi bu? Ha, kapronni temir qilinganmi? Zapaska balonlar bor ekan do'stlar. Xudo xolasa suyagi butun ham moshinani. Suyagi butun. Polni kraska qilingan endi buni chiroyli bo'lish uchunmi? Kimi nomida? O'zingiz nomingizda. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Do'stlar, mana 2000 necha yilda 2009, 2009-yilda ishlab chiqilgan Nexia 2 mashinamiz 370 ming yurgan ekan, polni kraska qilingan. Dokumentlarda muammo yo'q ekan, 90 talik. Hop, temir gaz balonlari bor, xudo xolasi. Necha pul so'rayamiz mashinaga? Moshinaga 5000 so'ralyapti ekan do'stlar. Variantlar ko'ramizmi? Ko'ra olamiz-a? 3000 dan tepasini? Ha, 3000 puli borga xudo xolasa murojaat qila olasizlar, yo'l qo'yib beriladi variantga. Nomerlari ayting. 90 lik kodi bilan 696 61 61. Murojaat qila olasizlar do'stlar, moshinamiz ma'qul kelgan bo'lsa. Hurmatli do'stlar, Nexia 2 mashinasidan so'raganlar uchun 2014-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz. Moshinamizning eng plus tarafi mana kraskasi toza ekan. Aka 5% ham yo'qmi petnomiga? Ha, 2%gina bor ekan mashinaning eshigini pastida ozgina. Qani? Aha. Qolgan yeri o'ziniki, aka. Bu degani umuman kaltaga yo'q moshina degani. Hop, bunimiz qanaqa prostoy bez konditsioneri? Prostoy gidravlikasi. Gidravlikasi bor ekan do'stlar, motorda rasxod yo'qmi aka? Hozirgi vaqtda. Hop, gazlar o'rnagan ekan do'stlar mashinamizga. Korobkalar qanaqa holatda? Rasxod yo'q. Xadovoyda ham demak rasxod yo'q. Korobka. Zo'r xudo xolasi. Yumshoq balonlar o'rnagan ekan do'stlar, yangi ekan aka baloni ham. Kalpaklar o'rnatilgan ekan, ko'rishingiz mumkin, to'rtta balon ham yangi ekan. Xo'p, salonlarimiz holatlari do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Aka, magnetofon yo'qmi? Magnetofon ishlaydi o'ziniki zavod. Ha, zavodskoy ishlaydi. 150 ming yurgan. Aka, nimaga salafan kiydirib qo'ygansizlar? Shunchaki odamlar ko'rsin, mana yangi narsa. Yangi sidinalari ham zavodskoy ekan, qil titmay shundoq turibdi ekan. Ko'rsatdi aka. Orqonalar tonirovkasi bor ekan, hurmatli do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin, eshiklarimiz holatlari. O'rindilar hammasi o'sha zavodskoy o'zini chiroyli holatda turgan ekan. Kolonkalar. Moshinaning patolog qismi ham juda ham chiroyli holatda. 100 qancha dedingiz kilometrini? 149 ming. Salkam 150 ming yurgan ekan do'stlar. Radmoy kraska, to'rtta balonlar yumshoq, yangi balonlar o'rnatilgan.
Moshinani bagaj qismi ko'rishingizlar mumkin, chiroyli holatda. 80 talim bu aka? 100 talimmi? 100 talik temir gaz balonlar bor ekan moshinamizda. Xo'p, bagajimizning tagi qismi, zapaski balonimiz o'rta holat. Pistillatib qo'ygan. Aha. Nimaga buni qilingan aka? Manaqa zangi bo'lgan. Aha, zangi bo'lgan. Hovli dastasi yo'q mana. Tushunarli. Nam tekkan hovli, haliga hovli nima bo'lmaganligi uchun ozgina zanglab qo'ygan ekan, shu yerga asvijit qilib qo'yilgan ekan, ozgina kraska. Aka, nechta pul so'ralyapti mashinaga? 7200. Ammo chiroyli mashina ekan, rangi ham chiroyli ekan, do'stlar. Balonlari ham juda ham chiroyli holatda. 7200 so'rayapsizmi? Variant bormi? 15 kun 20 kunga variant qo'yib berar ekanlar. Xudo xolasa ozgina yetmagan qismida, to'g'rimi? Murojaat qila olasizlar, kelishiladigan joyi bor narxda. Ha, kelib beramiz. Nomerlari ayting aka. 91lik 344 06 16. Raqamlarga murojaat qila olasizlar do'stlar. Mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa 2000. Do'stlar, Nexia Donstan so'raganlar uchun 2007-yilda ishlab chiqilgan ekan mashinamiz. Xo'p, mashinada kraska bo'lgan joylar bor. Uni o'zingizlar bemalol tekshirib ola olasizlar. Balonlarimiz holati o'rta holatda ekan, ko'rishingizlar mumkin. Ozgina yana xizmat qiladi, kalpaklar taqilgan balonimizga. Aka, motorlarimiz nima deydi? Motor akkumulyatori yo'q. Ochib bitta ko'rsatib qo'yamiz-a. 2007-yilda ishlab chiqilgan ekan do'stlar mashinamiz. Xo'p, almashgan detallar bormi bu yerda aka? O'ziniki. Xo'p, motorda mashina farini oldi, dozni turtirgan joyi bor, lekin hamma ham o'tmagan. Xo'p, strashnik qaltaga yo'q mashinamizda. Yo'q, strashnik qaltaga, oldi orqa lat kechadi. Motorda moy yidimi yo'qmi motorimiz? Korobkaning ovozi qanaqa? Yo'q. Yo'q, ovozi? Tombalarini ko'ramiz. Propanmi gaz? Metan qo'yib beramiz, olib qolamiz. Aha, metan qo'yib beramiz. Narxiga kelsanglar misol, metanga almashtirib berasizlar balonni. Metan olib qolamiz mana bir. Metan qo'yib beramiz. Propanni olib metanni qo'yib berasizlar. Bu yerda rasxod yo'qmi? Xadovoylar yaxshimi? Xadovoylar yaxshi, bu yerda rasxod yo'q. Aha, juda ham yaxshi do'stlar mana. Salonlarni ham bir ko'rsatib o'taylik sizlarga. Eshiklari, ko'rinishlari, rullar do'stlar, sidinalarimiz, orqa o'rindiqlar, oyog'i tagida poliglar bor ekan. Magnitofonlarimiz bor, ishlaydi. Tabloyimiz 350 ming 541 ko'rsatyapti. Aka, tabloyimiz shumi? Endi probegimiz shu, shu. Orqa oynalar tonirovkasi bor ekan do'stlar. Massajlar oshqon keldi, massajlar mana. Sanalik kopteylar ko'tarib ketadi. Oyog'i tagida poliglari bor. Qancha? Ayollarga massaj qiladi. Kalonkalar. Mushnani patolog qismi do'stlar. Uydagilarga mi? Mana do'stlar. Mashinamiz orqa qismi. Nechtalik endi hozir bu propanimiz? 65 talik propan. Uniga temir beramiz. Yaxshi, xo'p, zapaski balonlarimiz bor do'stlar. Damkrat balon kuchlar. Damkrat kuchlar bora. Xo'p, do'stlar, propan gaz balonni olib qolishar ekan, kelishib qolsanglar, o'rniga metan balon qo'yib berasizlar. Juda ham yaxshi aka. Demak, strashnik qaltaga yo'q mashinamizni. Nechta pul so'rayapmiz? 4800 so'rayapsiz. 4800 so'ralyapti ekan mashinaga, kami bor. Variantlar ko'ramizmi? Variant bank qilamiz. Bank qilamiz. Bankga iloji bor ekan do'stlar, kimga ma'qul kelgan bo'lsa nomerlar qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. Nomerlari aytaymi aka? 90lik kodi bilan 222 64 20 raqamlarga do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. 2007-yilda ishlab chiqilgan Nexia Dons mashinamiz. Do'stlar, Nexia 1 dan so'raganlar uchun navbatdagi mashinamiz 2002-yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinada 30% dan oshiqroq 40% ga yetar yetmas kraska bo'lgan joylari bor ekan. Balonlarni to'rttalasi ham yangi ekan, ko'rishingizlar mumkin. Diskalarimiz ham holati yaxshi. Xo'p, Nexia 1 Sonus motor do'stlar, xudo xolasa. Xo'p, motorlarda rasxod yo'qmi mashina? Yo'q, rasxod. Rasxod yo'q, xudo xolasa. Gazlar o'rnagan ekan mashinamizga. Qanaqa detallar almashgan? Detallar almashmagan. Almashmagan. Udar yo'q. Udar yo'q. Korobka hadovoli zo'r, to'rtta balon yangi. Aha. Xo'p, xolasa gap yo'q. Rasxod yo'q-a demak bu yerda? Rasxod yo'q mashina. Suyagi butun.
Salondan ko'rsatuvchi do'stlar. Eshiklari, ko'rinishlari, rullar do'stlar, sidinalar ko'rishingiz mumkin. Oyoq tagida poliglar bor ekan, magnetofonlar bor mashinamizda. 838920 ko'rsatyapti mashinamiz tabloda. Orqa oynalar tonirovka qilingan ekan do'stlar. Ha, 1 minut aka. Xo'p, va ko'rishingiz mumkin salonimizning orqa qismini ham. Mashinamizda kalta yo'q ekan, eng asosiysi, faqatcha ko'proq yurib bo'lgan ekan. 4 ta balonlar yangi do'stlar. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Gaz baloni eshitali. 80 tali kabanchiga bu. Zapaska balonlar ham bor ekan do'stlar. Benzinga ham yuradimi mashina? Benzin yuradi. Muammosi yo'q ha benzinda. Xohlasa gap yo'q. Endi qancha so'ralyapti bu mashina? 4600 ozmoq ham bor. Do'stlar, mashinaga 4600 so'ralyapti ekan, ozmoq kelishiladigan joylari bor ekan. 2002-yilda ishlab chiqilgan Nexia 1 Sonus motor. 40% ga yaqin kraska bo'lgan joylari bor mashinamizda. Variantlar ko'ramizmi? Variantlar yo'q. Ko'rilmas ekan, udari yo'q mashinamizda. Nomerlari ayting. 94lik 177 2007 raqamlarga mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa murojaat qila olasizlar do'stlar. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi Nexia 2 mashinamiz 2013-yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamizning shu orqa krilosi almashgan ekan xolos. Qolgan yerlari o'ziniki, radnoy deb aytib o'tdilar. Kaltagi yo'q mashinamizda. Balonlarning holati o'rta holatda ekan, kalpaylari bor balonimizda. Xo'p, motorlarni ko'rib o'tsak. Xo'p, mana ko'rib o'tamiz motorlarni do'stlar, sizlar bilan birgalikda gazlan undagan ekan mashinamizga. Motorlarda rasxod yo'qmi aka? Motor xarobga hadavolar zo'r. Zo'r aqdo xolasi. Aha, gazlan undagan ko'rishingiz mumkin. Motor hadavoyda, korobkada rasxod yo'q ekan, xudo xolasi. Mana ko'rishingiz mumkin, salonlarni ham bir ko'rib ko'rsatib o'tsa sizlarga. Eshiklarimiz ko'rinishlari, rullar, xo'p, sidinalarimiz chexollar qilingan. Oyog'i tagida poliglar bor ekan. O'zini radnoy magnetofonlari, zavodskoy tabloyimiz. Amaki qancha yurgan mashina? 377 000 yurgan ekan mashinamiz do'stlar. Orqa oynalar tonirovka qilingan ekan. Poliglar bor orqa salonimizda ham. Kalonkalar bor. Probegini aytdik. Magnetofonimiz ishlaydimi? Magnetofon ishlaydigan do'stlar. Balonlarni ko'rib o'tishingiz mumkin. Gaz balonlarimiz nechtalik? 32-yilgacha temir balon 100 talik. Temir balonimiz bor ekan mashinada 100 talik 2032-yilgacha ruxsatnomalari bor ekan. Oxiri qoldi, oyida. Bayam masalalar oxiri qoldi, oyida. Bitta-bittadan ketdik. Xo'p, mash krelo almasgan xolasam aka. Qolgan yeri? Mashkan. Manada petnosi. Xo'p, bu yerdan petnosi bor. Krelosi almashgan. Chap tarafdagisi do'stlar, qolgan yeri o'ziniki radnoy, kaltagi yo'q mashinamiz. Xolasa mashina ma'qul kelgan bo'lsa murojaat qila olasizlar. Mashinaga qancha so'ralyapti amaki? 6800. Xo'p, mashinamizga 6800 so'ralyapti ekan. Variantlar ko'ramizmi yo'qmi? Bank. Bank. Bank bor ekan, bank iloji bor ekan, murojaat qila olasizlar. Nomerlari ayting. 93-lik kodi bilan 776 5371 raqamlarga mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa do'stlar, 2013-yilda ishlab chiqilgan Nexia 2 mashinamiz murojaat qila olasizlar. Hurmatli do'stlar, navbatdagi Nexia 2 mashinamiz 2009-yilda ishlab chiqilgan ekan, ko'rishingiz mumkin mana. Balonlarimiz holati yangi ekan do'stlar, ko'rishingiz mumkin, kalpaylar to'qilgan balonlarimizga. Kraskasi qanaqa mashinaning aka? Krellosi. Krellosida, orqa krellosida ozgina
Kraske bugün joyu borakken kogan yeri radno ya da halası. Hop. Bro 6 lux kondisyoner ekan bu shunamiz. Benzinda, gaz o'rnatilmagan. Motor ham tegilmagan, ochilmagan ekan, kulish tegmagan, rasxot yo'q demay, moy yemaydi. Akkumulyatorimiz ham yangimi deyman. Korobkada ovoz yo'qmi? Yo'q, hamma yeri joyida ekan, xudo xolisi. Konditsionerlar ishlaydi. Konditsioner ishlagan do'stlar. 223.000 yurgan ekan mashinamiz. Salondan ko'rsatib o'tsak sizlarga, eshiklari, holatlari, rullar, sidinalar, orqa o'rindiqlar, oyog'i tagida poliklari bor ekan. O'zini zavodsko magnitofonlari, tabloyimiz. Mashinamizda kalta yemagan aka? Orqa oynalar tonirovka qilingan ekan. To'tta balon ham yangi hurmatli do'stlar. Hop, bagajlarni ham bir ko'rsatib o'tsak sizlar uchun. Mana bagajlarimiz, zapaska balon bormi yo'qmi aka? Bor ekan-a, zapaska balonimiz bor ekan do'stlar, o'rta holatda. Hop, ishlatsa bo'ladi. Bak ko'rishingiz mumkin taglarini ham. Konditsionerlar ishlaydi. Hop, 2009-yilda ishlab chiqilgan X2 mashinamiz do'stlar, kimga ma'qul bo'lsa, narxlarini aytib o'tamiz, nomerlarni qoldiramiz, murojaat qila olasiz. Lekin nechta pul so'ralyapti? 6200. Hop, do'stlar, mashinamizga 6200 so'ralyapti ekan, 5500 bozor bo'pti, berishmabdi. Ustiga ozgina yurish kerak ham shunda. Variantlar chaqa. Qarang, 5500 puli naqd bor odam sizga murojaat qilsa obunachilarimiz. Qolganini misol kelishgandan keyin yetmaganini 1-2 oyga qo'yib bera olamizmi? Telefonlashamiz. Telefonlashamizmi? Aka baytiga nima bo'lgan? Tosh tekkanmi? Xo'p, qolgan yeri o'ziniki radnoya. Murojaat qila olasizlar do'stlar, 6200 so'ralyapti ekan mashinamizga. 5500 bozor bo'pti. Nomerlari ayting aka. 93lik 131 50.00 131 50.00 raqamlarga murojaat qila olasizlar do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa. Hurmatli do'stlar, navbatdagi Nexia 2 mashinamiz 2015-yilda ishlab chiqilgan ekan. Xo'p, mashinamiz qaymoq rangdan oq rangga bo'yalgan ekan, ustuna o'tkazilgan ekan. Va ichlarida ko'rsatib o'tamiz. 1.6 1 gram rasxot yo'q motorda. 1.6 motorlar rasxotlar yo'q ekan, xudo xolasa. Korobkaning ovozi qanaqa? Hamma yo'g'i cho'tki aka. Hamma yo'g'i cho'tki ekan. Gazdan o'rnagan mashinamizga yangi 100 talik balon qo'yib qo'yilgan shartda. Hadavoylar ham zo'r. Hadavoy motor konkret. Aha, demak, tuning qilinganda bunaqa qaymoq rangni oq o'tib qo'ygan. Ha, tushunarli. Ochilmaganda mashina. Oqqa bo'yoq bor. Keyin oqqa bo'yoq bor. Ledlar qo'yilgan. Nima qo'yilgan? 100 dollarlik led lampochkalar qo'yilgan. Ha. Oldiga 100 dollarlik led lampochkalar qo'yilgan ekan do'stlar. Kaltaga yo'q-a mashinamizni. Ko'rsataveradiz. Ye, balonimiz o'lib qopti shekilli, yoshmi? Balon qo'yib beramiz, aka. Balon qo'yib berasiz, orqa oldi bir xil ekan balonlarimiz do'stlar. Oldi balonimiz teshilib qolganmi, dami chiqqanmi, nima bo'lgan? Yirtilib qopti, aka. Mashina turdi, yirtib qolgan edi. Mana u ma, mana mana. Balonimiz, oldi balonimiz dam qo'yib yuribdi. Xo'p, salonlarimizni ko'rsatib o'tsak, tuning qilingan ekan, bunaqa merska o'xshatamiz deyishgan ekan. Ochilmay qopdi, keyin oqqa bo'yab qo'yishibdi ustini. Mana sidinalarimiz ham shu merskimi, inamarka mashinalari kishkili. O'zini zavodsko magnitofonlari. Stop startda yurar, kalta yo'q. Xo'p, mashinamizning eshigini choq qismi. Stop startda yuragan mashinamiz. Orqa oynalar tonirovkasi bor ekan. Kolonkalar mashinamizda.
Lüklere yan var mı moşnamızda? Lüklere var. 500 bin işledi yan kabir adı. 500 bin işledi yan kabir adı. Oyna sınıp bakan ha? Oyna sınıp bakan ha? Kalonkalar ne yapıyor? Bu kalonkalar hemen işledi. Manula mı? Hemen işledi. Hemen işledi. Kalonkalarımızı Zavatsko magnetofonu. Evet. Zavatsko magnetofonu. Hop, moşnenin arkadan görünüşü. Yüstelik demir gaz balonlar var moşnemizde. Ne için soruyla yaptın moşnege? 6.000 pulu var ya, 1.000 banka verildi. 1.000 pulu var ya, banka verildi. Hop, moşnemizde 6.000 soruyla yaptıken 1.5 ming naqd puli bor odamga bank ham o'tkazib berish kerak aka. Kimga ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar, nomerlar qoldiramiz. Nomerlari ayting aka. 93lik kodi bilan 598 9910 raqamlarga do'stlar murojaat qila olasizlar. Nechta 10 ta bor. Ha, shu tirikchilikga siz shug'ullanasizmi? O murojaat qila olasizlar, boshqa Nexia'lar ham bor ekan, siz sizlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilsanglar, tashlab berishadi, ma'qul kelganda baholash olasizlar. Bitta qo'ying. Hammasini bank qilsa bo'ladi. 2000, 1.5 ming pul bor ekan. 1.5 ming, 2000 naqd pulingizlar bo'lsa, 10 taga yaqin mashinalari bor ekan, yoqqonni kelishsanglar bo'lar ekan bankka do'stlar. Hurmatli do'stlar, Nexia 2 avtomobildan so'raganlar uchun navbatdagi mashinamiz 2014-yilda ishlab chiqilgan ekan. Hop, mashinamiz kraskasi qanaqa? Kraskasi radmo, kraskasi toza. Radmo kraskasi, etibetda petnosi ham yo'q, ha? Gap yo'q, mana stalnoy rangidan kimga kerak bo'lsa, juda ham chiroyli holatda ekan. Balonlarimiz holati yangi ekan do'stlar. Toza balonlardan o'zingizlar ko'rib bir baho berishingiz mumkin. Kalpaklar o'rnagan balonlarimizga. Motorları kana kaydı bunu super 1.6 motor super lüks kondisyoner ha moşnamız 1.6 motorla motorda rasxot yok mu? Motor rasxot yok. Gazla onunla gene kan moşnamız gel dostlar. Metan mı gazımız? Metan gazı var üstelik. Kondisyonerimiz işleydi. İşleydi. Akümülatör yangi bu koyulgan. Yangi akümülatörler. Karokkanın avazı yok mu? Yok yok. Karokkada avazı yok aga. Hadoylar yakşı. Hadoylar yakşı. Bu yerda rasxot yo'q. Yo'q, yo'q. Rasxot yo'q ekan do'stlar, mana 2014-yilda ishlab chiqilgan, juda ham chiroyli holatdagi Nexia 2 mashinamiz. Hop, yonadigan bakovoy oynalarimiz bor ekan, yonada? Yonada. Aha, juda ham yaxshi. Salondan ko'rsatib o'tsak sizlar uchun. Kraskasi radnoy ekan do'stlar. Hop, oynalarimiz knopkaga chiqib tushadi, rullarimiz sidinalar juda ham chiroyli holatda keltirib qo'yilgan ekan. Oyoq otaga poliklari bor. Zavodsko magnetofonlar bor mashinamizda. Torpeda, tablo. Eshigimizda choq qismlari. Orqa oynalarimiz tonirovka qilingan ekan do'stlar. Mana eshigini choq qismlari butun ekan. Xo'p, zang bo'lgan joylari, kraska bo'lgan joylari yo'q. Orqa o'rindiqlar juda ham chiroyli holatda, oyog'i tagida qo'lliklari bor, magnetofonlar bor mashinamizda. Motorlar qismi ham juda ham chiroyli holatda ekan. Aka mashinani rangiga moslab, salonni ham juda ham chiroyli qilingan ekan. Xo'p, mashinaning orqadan ko'rinishlari do'stlar. O gulshetirimiz nimaga yopiq tagidan chiqaradimi? Past qismidan chiqaradi. Sportivni eshikligi. Hop, gaz balonimiz nechtalik? 100 ta gaz baloni bor. 100 ta gaz balonlar bor ekan do'stlar. Kabanchikmi yoki nimadanmi? Metan 100 ta. Metan ha? Temir balon. Hop, zapaska balonlarimiz ham yangi ekan do'stlar. Zang ko'targan chidagan joylari yo'q. Suyagi butun radnoy Nexia aka. 2014-yilda ishlab chiqilgan Nexia 2 mashinamiz, stalnoy svetda. 1.6 motor, super lyuks konditsioner. Nechta pul so'ralyapti mashinaga? 7800 do'stlar, hurmatli aka-ukalar, obunachilar, mashinamizga 7800 so'ralyapti ekan. Kelishiladigan joylar bor ekan, xudo xolasi. Aka, variantlar ko'ramizmi yo'qmi? Faqat naqdga. Aha. Xo'p do'stlar, mashinamizga variantlar ko'rish iloji yo'q ekan. Bankki iloji bor-a? Bankki variantini xudo xolasi ko'rsatib bo'lar ekan. 7800 so'ralyapti. 2014-yilda ishlab chiqilgan. Nomerlar qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. Nomerlari ayting aka.
94'lik 270 37 rakamlarga dostlar radnoy Nexia 2 mashinamiz murojaat qila olasizlar kimga ma'qul kelgan bo'lsa. Navbatdagi Nexia 2 mashinamiz 2010-yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinamizda 40% ga yaqin kraska bo'lgan joylari bor. Balonlarimiz holati o'rta holatda ekan do'stlar, kalpaklari taqilgan balonlarga. Xo'p, motorlarni ko'rib o'tsak, sizlar bilan birgalikda. Aka kelingchi. Necha motorimiz aka? 1.6 motor. Rasxoti bormi yo'qmi? Rasxoti. Gazdan o'rnagan ekan do'stlar. Yangi o'rnadimi? Nechigacha ruxsatingizni xudo xolasa? 30 nechigacha ya? Xo'p, 30 dan tepada. Hadovoylarimiz yaxshi. Karobkada ovoz yo'q. Yo'q-a? Zo'ra, xudo xolasa. Bu yerda rasxoti yo'qmi? Qaydada rasxoti bor aka? Mashinamizni qaytida rasxoti bor. Chiroyli yuritilgan mashina endi Hozircha rasxoti yo'q. Baltaga yo'q ha mashinamizni. Salonlari. Aha, salonlari ko'rishingiz mumkin. Sidinalarimiz o'rindiqlar, oyoq otagi poliklari bor ekan. Mashinamizda o'zini zavodskoy magnitofonlari bor. Aka, magnitofon ishlaydimi yo'qmi? Disketa o'qiydi. Yo, disketa o'qiydi. Orqona tonirovkami? Parda aka. Jalyuzi aka akalar. Qancha yurgandingiz mashinani? 420 000 yurgan ekan mashinamiz do'stlar, 2010-yilda ishlab chiqilgan. Orqani ocha olamizmi bagajni? Nechtali aka bu? 90-talik. 90-talik temir gaz balonmi? Zapaska balonlarimiz bor aka. Ashinasini ko'tarib o'ring mana bu. Shumka bo'lgan polni mashina. Mashina polni shumka qilingan ekan. Salonlar, kapotimiz, bagajlarimiz ham shumka qilingan ekan polni do'stlar, xudo xolasa. 40% kraskasi bor aka mashinada. 2010-yilda ishlab chiqilgan Nexia mashinamiz. Benzinga ham yuradimi? Baho qilishdimi aka? Aytoring to'g'risini. Ha, yaxshi. Nech pul so'ralyapti? Chetdagi akalarimizga qimmat aytmaylik. Ko'rmaysiz 800. Ko'rmaysiz 800. Safarda yurgan akalarimiz, 2013-yil. Variantlar qilib berasizmi aka? Variantga murojaat qilsa. Chirchi, mana shu o'zimiz territoriya bo'lsa, aha, beramiz. Namangan territoriyasi bo'lsa, bankmi yo variantimi? Bank. Bank. 15 kunga qo'yib beraman. 10 kun 15 kunga agar varianti ham ko'rish iloji bor ekan, bank bo'lsa, agar bank ham iloji bor ekan, murojaat qila olasizlar. Demak 4800 aka. Nomerlarni ayting. 88 kodlik. 680. 50. 00. 00 raqamlariga do'stlar, 2010-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz Nexia 2. Turizi qancha edi probegi? 420 000 yurgan ekan, 40% kraskasi bor, murojaat qila olasizlar. Barter ham qila olasiz. Nimaga barter qilasiz? Devo. Devo. Devo mashinasiga yaxshiroq bo'lsa unga. Yaxshiroq Jiguli yoki Devo mashinalari bo'lsa, murojaat qila olasizlar, barter qilinishi iloji bor ekan. Hurmatli do'stlar, Nexia 2 ni tuning qilingandan ishqvozlari bo'lsa, mana 2015-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz. Mashinamiz polni kraskasi radnoy, petno bo'lgan joylari ham yo'q, hattoki balonlarning holati juda ham yaxshi holatda ko'rishingiz mumkin. Xo'p, yonadigan bakovoy oynalari. Salonlar nima deyapti, mana ko'ringlarchi, salonlari Mersi polni ichini salonlarni olib Nexia'ga joylab qo'yishibdi. Sidinalarni qaranglar, nima deyapti bu? Rullarimiz hozir endi shopir akamiz o'zidan chiroyli qilib ma'lumotlarni olamiz. Orqa oynalar tonirovka qilingan ekan, juda ham chiroyli holatda. Mashinaga bor yo'g'i 2 kun bo'pti. Gaz balonlar o'rnatilganiga 90 talik temir gaz balonlar o'rnagan, ko'rishingiz mumkin. Bagajlarimiz juda ham chiroyli holatda. Radmo kraska eng muhimi do'stlar, juda ham chiroyli holatga keltirilgan salonlarimiz. Aka kelingchi. Keling, mana rullarni aytaylik. Xo'p, do'stlar, mana Mers polni salonimiz Mersni ko'chirib Nexia'ga joylab qo'yilgan. Aka, endi ayting bular.
Kanaka konfortları bor aka, nimalar ishlaydi? Hamma yo'q ishlaydi. Rollar Merski, hamma yo'q Mers qilingan. Mersi dinalar qo'yilgan. Plus kontrollari hammasi ishlaydi. Ha, mana sidinalari, ishlashlari mana. Hamma yo'q tushib chiqadi. Metallida yotadi. Va ko'rishingizlar mumkin, do'stlar, kontrol qilinadigan. Ichi Mers qilingan pulni, hadavolarigacha Mers. Gap yo'q, ustalar kim? Aka, ustalar kim? Ustalar Toshkentda. Toshkentdan 104256 tabloyimiz. Bu halol yurgan degan. Benzin yurgan shu kunga davr, 2 kun bo'ldi gazlarini qo'yib qo'ydik. Juda ham yaxshi, magnitofonlarimiz bor ekan. Bitta qo'yib yuborasizmi muzikasini ham aka, bir ishtali ovozini kolonkalar. Bo'ladi aka, gap yo'q aka, mana do'stlar kimga ma'qul kelgan bo'lsa mashinamiz tuningdan qidirib, tuning Nexia'lardan qidirib yurganlar bo'lsa, do'stlar, juda ham chiroyli holat. Aka, motorlarimizda rasxodlar yo'qmi? Umuman yo'q, motorlarida. Bir 6 motora bular, konditsionerlar ishlaydi, lyuks konditsionerlarmi, xudo xolasa. Gazlar mana, datchiklar ko'rishingizlar mumkin, hadavoylar zo'r. Shunkalar qilingan apolni. Qo'lni shunka qilingan ekan do'stlar. Hurmatli do'stlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa murojaat qila olasizlar. 2015 yilda ishlab chiqilgan Radmo kraskada salonlarni ko'rsatib o'tdik. Juda ham chiroyli holatda tuning qilingan. Nech pul so'ralyapti mashinaga? 9200. 9200 so'ralyapti ekan mashinamizga. Variantlar bormi yo'qmi aka? Variantlar yo'q, barter qilamiz, bankka beramiz. Xo'p, do'stlar, variantlar yo'q ekan, barterga yoki bankka iloji bor ekan, murojaat qila olasizlar. Nomerlar qoldiramiz. Nomerlar ayting aka. 94lik 607 92 22 raqamlarga do'stlar murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa. Hurmatli do'stlar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosib yaqinlaringizga podelitsiya qilib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari o'ng tarafda podpisatsiya, obuna bo'lish tugmachalari bor, shuni bosib qo'ysanglar, biz qo'yayotgan yangi videolari birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Do'stlar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Keyingi video obzorlarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.